Bismillahirrahmanirrahim. Abu Qudama Shomiy. Tarixda o'tgan ulug' insonlardan, olimlardan, Alloh yo'lida jihodda umrini o'tkazgan kishilardan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamda masjidda o'tirganlarda bir to'p kishilar kelib, "Ey Abu Qudama, siz juda ko'p g'azovatlarda, juda ko'p janglarda ishtirok etgansiz. Mana shu g'azovatlarda ko'rgan eng sizni qoyil qoldirgan bir qissani gapirib bermaysizmi?" deganda u kishi labbay deb javob berdi. Madina atrofidagi ba'zi Ruqqo degan shaharlarga birga kirdimda tuya olmoqchi bo'ldim. Alloh yo'lida jihod qilish uchun, yuklarni yuklashlik uchun tuya olmoqchi bo'lib kirgan paytimda va masjidga borib, odamlarni Alloh yo'lida jihod qilishga rag'batlantirdi, da'vat qildi va o'zini o'tirgan hujrasiga borib o'tirganda bir ayol kishi kelib chaqirdi. "Abu Qudoma, sizmisiz?" dedi. "Ha, men" dedi. Har ayol kishi yuzini to'sgan holatda keldi va aytdiki, "Siz odamlarni Alloh yo'lida jihodga da'vat qilyapsiz ekan va ularni mana shu narsaga shijoatlantiryapsiz ekan. Men ayol kishiman. Alloh menga hech qaysi ayollarga bermagan chiroyli bir sochni ato etdi. Alloh yo'lida infoq qiladigan boshqa narsam yo'qligidan Alloh yo'lidagi g'ozilarga bir yordam bo'lsin deb sochimni qirqib, undan bir ip to'qidim. Shuni oling, Alloh yo'lida sizga bir asqatar. Shoyat Alloh yo'lida unga bir chang tegsa, Alloh taoloning shu sufeli meni gunohlarimni kechirib jannatga kirgizsa. Men deydi beva tul xotinman deydi. Erim va og'a-inilarim Alloh yo'lida shahid bo'lishgan. Bir dona o'g'lim bor deydi. O'g'limni qo'shib bermoqchi edim 15 ga kirgan o'g'lim deydi. Lekin safarga ketib qoldi. Lekin siz ketib qolguningizcha kelib qolsa qo'shib berib yuboraman deydi. Abu Qudoma bu ayol kishini tazg'iyasini ko'rib hayron bo'ldi. Ipni oluvdi, hali aytdiki, ko'zimi oldida birorta bir idishingizga solib qo'ying, esizdan chiqib qolib ketmasin. Ko'zini oldida olib bordi, tuyaga ortadigan qopiga solib qo'ydi, hay ayol kishi chiqib ketdi. "Ey Abu Qudoma, mana erim vafot etgan, o'g'lim bor" dedi. 15 ga kirgan dedi. Qur'on tilovatini zo'r o'rgangan. Chavandozlikni, kamon otishlikni zo'r biladi. Qoyim tunlarda, kunduzlar ro'zador, yoshi 15 ga kirgandi. Safarlarga sizga qo'shib bera olmayapman. Agar bo'lganida sizga qo'shib berardim va Allohni yo'lida hadiya qildim bu balani dedi. Sabot qarang, eri aka-ukalari ketibdi, endi o'g'lini ham qori bo'lgan, olim bo'lgan, soyim bo'lgan bolasini Alloh yo'lida hadiya qilyapti. Abu Qudoma ana shu itni oldi va birodarlar bittasi kuni yo'lga chiqqanda, shaharcha chetiga chiqqan paytda orqasidan bir yigit